GT Craft kulgili holatlar, do'stim bilan ichkilik ichamiz. Ko'ryapman. Buning ichida nimadir bormi? Yo'q, hech narsa yo'q, hech narsa yo'q. Hech bo'lmasa bu yer yorug'roq ekan. Bu yerda shisha idishlar ko'p ekan. Nima, bu yerda ichkilik ichishganmi, nima balo? Maktab ichkilikka aylanibdi-ku. To'xtada, to'xtada, jiyu, jiyu, jiyu. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. JC, qara, men o'rgimchak to'g'irlab ketgan biron bir yashirin joyni topdim. To'xtada, jiyu, jiyu, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, jiyu, jiyu, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. JC, Nima? Arvoh o'tib ketdi. A, ko'zingga ko'ring. O'shada, mana uni oldi, mana uni oldi. Oldi, oldi. Mana shuni ol, mana shuni. Ol. Opo, menga berma, o'zing ol dedim. Opo, mana ol, ol, endi oldi. Endi to'xta, to'xta, to'xta. Senda bor-ku. Ha, endi oldi yana bitta. Ha, mana. Oldingmi? Hı. To'xta, ko'rsat, menga ko'rsat. Mana. Aha. Ichkilik uchun olaylik. Oxirgi kunlarimiz. Ol, ol, ichib ol. Ichib qo'ydim, rostdan ham. Bo'lmagan gap, yerga tashlab ketdik. Ana bu yerda turibdi. O'zing ketib qolyapsan, kalla. Iltimos, men biroz qo'rqoqman, bilasana. Ichkariga kiray, ichkarida yoqadigan narsa bor. Voy, voy, voy. Oddiy gultuvak. Jim, to'xta, uzoqlashib ketmaylik. Voy, Yurchi. To'xta, ey, yuragimni o'ynatma. Voy, Menga yoritadigan narsa ber, hech narsani ko'rmayapman. Menda yoritadigan hech narsa yo'q. Ye, nima senga o'xshar ekan, qara. Qaysi? Mana. Buni qara. Yo'q. Qani? Qayerdasan? Ol, meni tashlab ketma. To'xta, qayerdasan? Qanisan, qayerga ketding? O'zing ketib qolyapsan, kalla. Men ketdim. Orqangdaman. Shunaqa do'stlar bormi sizlarda ham? Men qo'rqoqman. O'tgan safar bir o'zim o'ynaganimda unchalik ko'p vaqt o'ynolmadim, chunki juda ham qo'rqib ketyapman. Demak, bitta joyda turib qolmaslik kerak. Sen bu yerga avval kelgan bo'lsang, demak, mendan ko'proq tajribaga ega bo'lmog'ing kerak. Nima? To'g'risini aytsam, u jiyuni quvayotgan, lekin nega menga yopishib ketdi? Qasos. Ortingdan ketdi. Ortingdan ketdi. Ortingdan ketdi. Ortingdan ketdi. Ortingdan ketdi. Qoch, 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 ortingdan kelyapti. Qoch, ortingdan kelyapti. Ortingdan kelyapti. Qoch, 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 qoch. Men uni ko'rganim yo'q. Eshiklarni ochma. Ekan. Urib bo'lmaydi. Ochma eshiklarni. Sen meni ko'ryapsanmi? Yo'q, seni ko'rmayapman. Mana oq eshiklar orqasida emasmisan? Shu yerda ekan. Ko'rdimi? O, yo'q, aqling ishlaydimi? O'sha yerda, o'sha yerda seni izlayapti. Jim tur, jim tur. Yuni qo'rqitamiz. O, eshik yopib turibdi. Nima qilyapti? Hech narsa qilmayapti. Seni izlayapti. Hayotimda bunchalar qo'rqmagan edim. Yo'q. Chiroq sindi seni deb. Men sindirdimmi? Albatta, bo'lmasa kim? Boyagi telefon. Loklik nima degani? A? Loklik nima degani? Bilmayman, lekin bu yerning chirog'i sindi, endi yonmayapti. Mana bu eshikdan chiqsa bo'larkan. Yo'q, bu yer shkaf. Shkaf, unda yurib pastga tushaylik. Pastga tushaylik. Pastki xonalarda o'rganmoqchimisan? Voy! Ha, nima bo'ldi? Seni ko'rib qo'rqib ketyapman. Ko'zimga arvoh bo'lib ko'rinib To'xta. ketyapti. Qara, chiroqlar o'chib qoptimi? Ha, o'chib qopti. Demak, bu yerda o'chirishyapti. Tezroq biz Pastga, xonani pastga. o'rganib chiqishimiz kerak. Mana bu yerdagi chiroqni ham o'chirishibdi. Yo'qchi. Yoqilmayapti. Voy, ana bu yer yoqildi. O'chirilgan chiroqlar Jiyu, to'xta. Obuna bo'lib qo'y, negr.